O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida turizm xizmatlari ko'lamini kengaytirish va infratuzilmasini rivojlantirish chora-tadbirlari bo'yicha video selektor yig'ilish o'tkazildi. O'zbekistonning boy tarixi, ko'hna obidalari, qadimiy osori-atiqalari va ajoyib tabiati nafaqat xorijliklarni, balki yurtdoshlarimizni doimo o'ziga maftun qilib kelgan. Ana shu jihatning o'zi ulkan imkoniyat, katta iqtisodiy salohiyatning mavjudligini ko'rsatadi. Shundan kelib chiqqan holda prezidentimiz tashabbusi bilan mamlakatimizda turizmni, milliy iqtisodiyotni diversifikatsiya qilish, yangi ish o'rinlarini yaratish, aholining daromadlari va turmush darajasi investitsiyaviy jozibadorlikni oshirishni ta'minlovchi strategik tarmoqlardan biri sifatida rivojlantirish bo'yicha muhim chora-tadbirlar olib borilyapti. Viza rejimining erkinlashtirilishi, sohada faoliyat olib boruvchi tadbirkorlarga ko'plab imtiyoz va preferensiyalar berilishi turizm taraqqiyotiga keng yo'l ochdi. Pandemiya tufayli turistlar oqimi ma'lum muddat to'xtatildi, cheklovlar o'rnatildi. Sog'lom muvozanatning asta-sekin tiklanishi esa sohada yana hayot qaynashiga rag'bat beryapti. Bugun ichki imkoniyatlarni to'liq ishga solish uchun mutlaqo yangicha yondashuv zarurligini davrning o'zi taqozo etmoqda. Bu borada har bir tuman va har bir qishloqning turistik salohiyati tahlil qilinib, eng maqbul resurslardan maksimal foydalanish va buning uchun zarur sharoitlar yaratish lozim. Video selektor yig'ilishida davlatimiz rahbari ana shunday dolzarb vazifalar ahamiyatiga alohida to'xtalib o'tdi. Biz har bitta soha bo'yicha mukammal imkoniyatlar yaratyapmiz. Pullar beryapmiz nima uchun? Juda katta ichki imkoniyatlarimiz bor. Sanoat rivojlanmasa hech qachon o'zgarish bo'lmaydi. Turizm imkoniyatimizdan to'liq foydalanmasak, biz aytgan marralarga erisha olmaymiz. Turizmni rivojlantirish bo'yicha 28 ta rayonimiz bor. Lekin bu 28 ta rayonimiz boshqa rayonlarga nisbatan shuncha imkoniyatlardan qanday foydalanyapti degan savol ko'ndalang turibdi. Respublikada 8210 ta madaniy meros obyektlari bor. Qanday foydalanyapmiz degan savolga ijobiy javobimiz yo'q. Agar hisob-kitobni to'g'ri qilsak, 250 ming odamni bemalol ishga joylashtirsak bo'ladi. Hozirgi bergan imkoniyatlarimizni inobatga olib aytayapman. O'zlaring ko'rib turibsizlar, pandemiyadan keyin dunyoda turizm sekin-sekin tiklanish boshlandi. Joriy yil birinchi choragida yurtimizga xorijdan 610 ming nafar yoki o'tgan yilning mos davriga nisbatan 2.5 barobar ko'p turist keldi. May oyida hamkor davlatlardan 20% turistlar bizga kelishi kutilmoqda. Oldin bu raqamlar 2-3% ham bo'lmasdi. Har bir hokim hududidagi tarixiy obidalar yoki manzarali joylar ko'p deb maqtanamiz, lekin xalqimga yoki rayonimga, shaharimga, mahallamga, sektorimga nima manfaat beryapti degan savol ko'ndalang turibdi. Mehmonxona, muzey, transport va yo'llar, servis, ovqatlanish joylariga kelayotgan turistlarni qabul qilishga tayyormi? Buning uchun qaysi hokim tayyorgarlik ko'rdi? Tahlil qilsak, eng katta narsa mana ziyorat turizmi deymiz. Lekin yotoqxonamiz yoki mehmonxonalarimiz juda kam. Misol uchun Qoraqalpog'istonda 1200 ta, Andijonda 1200 ta, Qashqadaryoda 2000 ta mavjud mehmonxona o'rinlari talabga nisbatan bugun ancha past. So'nggi yillarda Mo'ynoq, Nukus, Shahrisabz, Marg'ilon, Qo'qon, Rishton kabi yangi yo'nalishlar ochildi, lekin Navoiy, Jizzax, Surxondaryo, Qashqadaryo va Toshkent viloyatlari hali bor imkoniyatlardan to'liq foydalanayotgani yo'q. Qoraqalpog'iston, Samarqand, Toshkent viloyati va Toshkent shahridan boshqa hududlarda yoshlarga mos turistik xizmatlar juda kam. Yana bir masala, turistlar jalb qilishda yurtimizda mavjud 122 ta muzey salohiyatidan to'liq hali foydalanmayapmiz. Misol uchun muzeylarda 2.5 milliondan ortiq ashyolar saqlanib, shundan 112 mingtasi nafaqat mamlakatimiz, balki jahon tarixi va madaniyati uchun ham noyob hisoblanadi. Lekin qaysi hokim muzeylar muammosi bilan shug'ullandi degan savolga ham ijobiy javob yo'q. Misol uchun Savitskiy, Termes arxeologiya, O'zbekiston davlat san'at muzeylariga butun dunyodan odamlar keladi, lekin aholimizning bu madaniyat maskanlariga borishi tizimli tashkil etilmagan. O'sha 28 ta rayonda hokimi izlanish kerak. Agar biz odamlarni ish bilan ta'minlaymiz, bolalarni vaqtini unumli foydalanamiz, mehmonlarni olib kelamiz, ishchi joy yaratamiz desak, o'ylashimiz kerak. Muammoni yechimini topish bo'yicha harakat qilyapmiz. Har bir viloyatda o'zining muammosi ham bor, o'zining yo'nalishi ham bor. Shuning uchun joy-joyiga qo'ysang shuni, natija biz kutgandek bo'ladi. Yil yakuniga qadar har bir viloyatda turistlarni o'ziga magnitday jalb qilayotgan kamida 20 million dollarlik bittadan yirik loyiha boshlash zarur. Mana misol uchun Namangandagi ishga tushirilgan Afsonalar vodiysi, Bo'stonliqdagi Amirsoy majmuasidagi ham bolalar uchun ham kattalar uchun barcha sharoitlar yaratilgan bo'lib, kuniga minglab xorijiy va mahalliy turistlarni jalb qilmoqda. Afsonalar vodiysi boshlanganda hech kim ishonmasdi. Hamma sharoit bor Namanganda.
Adamlar kunu bilen bora yaptı, şaraiti bor. Bunda yirik loyihalarini qo'shni davlatlar uchun qulay bo'lgan Andijon, Toshkent viloyati, Qashqadaryo va Xorazmda barpo etish uchun barcha imkoniyatlar yetarli. Buxoroda qadimiy Buxoro va 10-asr etno qishlog'i, Namanganda Oaziz, Sirdaryodagi Sirdaryo ekoturizm, Toshkent viloyatidagi Garden turizm klasterlari va Farg'ona viloyatidagi Farg'ona parki tematik bog'ini tashkil etish bo'yicha yirik loyihalarni boshlash kerak. Viloyat hokimlari joriy yilda O'zbekiston turizm magistrali bo'ylab 31 ta tuman, shahar hududlaridan o'tuvchi yo'llar bo'yida kompleks turizm xizmatlarini, avtoturargohlar, kemping, avtoservis, ovqatlanish, yoqilg'i quyish kabi xizmatlarni karvonsaroylar barpo etsak, mingdan ortiq ishchi joy hisa bo'ladi. Buroy muddatda turizm, savdo va servis xizmatlar infratuzilmasini inobatga olib, karvonsaroylarning namunaviy loyihalarini ishlab chiqish kerak. Viloyat hokimlari Abduhakimov bilan kadastr agentligi Polatov bilan birga 2 oy muddatda karvonsaroylar tashkil etayotgan 31 ta yer uchastkalarini auksion savdolarga chiqarsin. Bunday loyihalarga Zahidov yirik banklar bilan birga 1 oy muddatda 1 trillion so'm kredit resurslarini ajratsin. Vafayev yil yakuniga qadar yana 100 million dollar jalb qilsin. Tadbirkorlarga ko'mak bermasak bo'lmaydi. Shuningdek, har bir hokim tadbirkorlarga sharoit yaratib, ularni ishontirib, yil yakunigacha o'zi ham kamida 20 million dollarlik loyihalarni ishga tushirasizlar. Imkoniyatimiz bor-ku shu narsa qilsak. Juda katta daromad ishchi joyi bu. Abduhakimov, Norqulov, Mirsoatov viloyat hokimlari bilan birga joriy yilda ichki turizm oqimini kamida 10 millionga yetkazish bo'yicha har bir rayon kesimida bir haftaning ichida loyihalarni ishlab chiqish kerak. Yig'ilishda turizm infratuzilmasining tayyorgarlik darajasi tahlil qilinib, kamchiliklar ko'rsatib o'tildi. Oilaviy va barchasi ichida xizmatlarni joriy qilish ishlari sust. Hududlardagi 206 ta termal va mineral suvli bloklarning 18 tasidan foydalanilmoqda xolos. Misol uchun Qamchiq dovonida joylashgan Arashan ko'llari suvining harorati qishin yozin 36 gradus issiqlikda bo'lib, xorijiy kurortlardan qolishmaydi. Yoki Chimboy, Qoraozak va Taxtako'pirda yer ostidan 40-70 gradus issiqlikda chiqadigan termal bloklar atrofida sanatoriya kurortlar tashkil qilish mumkin. Yig'ilishda shu kabi imkoniyatlarni ishga solib turizm sohasida pandemiyagacha bo'lgan ko'rsatkichlarni tiklash, xizmatlar ko'lamini kengaytirish chora-tadbirlari muhokama qilindi. Avvalo, har bir viloyatda turistlarni o'ziga ohangraboday jalb qiladigan yirik loyihalarni amalga oshirish zarurligi ta'kidlandi. Masalan, Namangandagi Afsonalar vodiysi, Bo'stonliqdagi Amirsoy majmualariga kuniga minglab xorijiy va mahalliy turistlar boradi. Xorijiy investorlar ishtirokida Xonobodda yana bir shunday loyiha boshlangan. Prezident yurtimizda bunday joylar ko'pligini ta'kidlab, qator imkoniyatlarni ko'rsatib o'tdi. Xususan Boysunda dunyodagi eng chuqur g'orlardan biri hisoblangan Boybuloq, Neandertal odam qoldig'i topilgan Teshiktosh g'orlari, qadimiy Ellin madaniyati yodgorligi bo'lmuş Uzundara qalasi bor. Tumanning tabiati, iqlimi ham zo'r. U yerda mehmonxona, kemping, dor yo'li, turistlar uylari tashkil etish orqali 500 ming sayyohni jalb qilsa bo'ladi. Bunda imkoniyatlar Bo'stonliqdagi Tovoqsoy, Ohangarondagi Ovjasoy, Angrendagi Yangiobod, Shahrisabzdagi Mirake, Yangiqo'rg'ondagi Nanay, Popdagi Choday qishloqlarida ham bor. Shuningdek, Nukusdagi Ashikol, Buxorodagi Zikrikol, Jizzaxda Aydarkol va Tuskon ko'lida xuddi Chorvoqdagidek cho'milish zonalari tashkil etish mumkinligi ta'kidlandi. Toshkent shahrida xorijiy turistlar uchun kamida 3 kunga mo'ljallangan 1000 dollarlik xizmatlar to'plami shakllantiriladi. Bu dastur yil davomida ishlaydigan akvapark va mavzuli parklar, gastronomik va savdo ko'chalari, jonli ijro konsertlari, shou va festivallarni o'z ichiga oladi. Yig'ilishda ichki turizmni rivojlantirish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Bu boradagi ko'rsatkichni 10 million nafarga yetkazish va vazifasi qo'yilar ekan, buning imkoniyatlari ham belgilab berildi. Xususan, 1 yildan boshlab turizm qishloqlarida mehmonxona uylari, ovqatlanish va savdo shoxobchalari, ko'ngilochar joylar tashkil etgan tadbirkorlar 3 yil davomida aylanmadan olinadigan soliq va ijtimoiy soliqni 1% stavkada, mol-mulk, yer, suv soliqlarini hisoblangan summadan bor yo'g'i 1%ni to'laydi. Oilaviy tadbirkorlik dasturlari doirasida bunday qishloqlarda mehmon uylari tashkil etishga 50 million so'mgacha, o'tov va eko uylar majmuasiga 300 million so'mgacha, chodirli lagerlar qurishga 300 million so'mgacha kreditlar beriladi. Har yili turizm qishloqlarining 200 nafar yoshlari byudjet hisobidan turizm texnikumlarida bepul o'qitiladi. Davlatimiz rahbari Romitan tumanidagi Buxoro Oasis, Pop tumanidagi Chodak va Samarqand tumanidagi Konigil qishloqlarida tashkil etilgan majmualarning ichki turizmni rivojlantirishdagi ijobiy natijalarini qayd etdi. Bunday loyihalarni Angrendagi Lashkarak, Parkentdagi Kumushkon, Shahrisabz tumanidagi G'elon, Suvchushar, Kitobdagi Jovuz, Varganza va Bashir, Chiroqchidagi Tarag'ay va Langar, Xo'jaboddagi Imomota, Nurotadagi Sentob, Zomindagi
tumanidagi Duoba, Farg'ona tumanidagi Satkak qishloqlarida ham amalga oshirish bo'yicha ko'rsatma berdi. Bundan tashqari hokim yordamchilari 85 ta mahallada yo'l, elektr, ichimlik suvi, aloqa masalalari hal qilib berilsa, 100 million dollarlik loyihalarni amalga oshirishi va kamida qo'shimcha 3 million turist jalb qilish tashabbusini bildirayotgani qayd etildi. Hokimlarga turizm qishloqlarida yo'l, elektr energiyasi, ichimlik suvi, aloqa tarmoqlarini yaxshilash bo'yicha topshiriqlar berildi. Bunga joriy yilda respublika byudjetidan 250 milliard so'm ajratiladi. Shu bilan birga xorijiy turistlarga sayohatning barcha bosqichlarini tashkillashtirishga ko'maklashuvchi saytlar, mobil ilovalar yaratish zarurligi ta'kidlandi. Turistlarni jalb etish va sayohatlarni mazmunli o'tkazishda madaniy tadbirlar ham muhim o'rin tutadi. Yurtimizda 186 xil xalqaro va mahalliy festivallar tashkil etiladi. Ular orqali qo'shimcha 1 million xorijiy va 500 million nafar ichki turistlarni jalb qilish imkoniyati bor. Mutasaddilarga ushbu tadbirlarni yuqori saviyada va xavfsiz tashkil etish, butun dunyoga keng targ'ib qilish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Joriy yilda Navro'z bayrami munosabati bilan qo'shimcha dam olish kunlari belgilangani, 250 ta mehmonxona va muzeylarda chegirma berilgani, ziyorat obyektlari bepul qilingani ichki turizm uchun katta turtki berdi. Buning natijasida Buxoro va Samarqandga qo'shimcha 110 ming mahalliy turist borgan. Kelgusi haftada Ramazon hayiti munosabati bilan ham xalqimizga yana 5 kunlik dam olish beriladi. Davlatimiz rahbari bunday ishlarni faqat bayramlar arafasida emas, balki yil davomida tizimli ravishda tashkil etish zarurligini ta'kidladi. Shu maqsadda bu yildan boshlab barcha davlat tashkilotlari xodimlari uchun yiliga bir marta mahalliy sayohatga chiqish xarajatlarining 20%ini byudjetdan tashqari mablag'lar hisobidan qoplash amaliyoti yo'lga qo'yilishi belgilandi. Bundan tashqari 1-sentyabrdan boshlab yurtimiz bo'ylab sayohat qilayotgan fuqarolarga avia, temir yo'l va avtobus chiptalari narxining 15%, mehmonxona xarajatining 20%, muzey va boshqa madaniyat obyektlariga chipta narxining 50%ini qaytarish tizimi joriy etiladi. Muzeylar faoliyatini samarali tashkil etish ham turizmni rivojlantirishda muhim ahamiyatga ega. Shu bois respublika bo'yicha barcha muzeylar eksponatlarini to'liq xatlovdan o'tkazib, ularning elektron bazasini yaratish, muzeylar rahbar va xodimlarining malakasini oshirish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Muzeylarning ko'rgazma maydonlari kamligi sababli atigi 1% eksponat namoyishga qo'yilgan. Qolaversa, aholining uzoqdagi muzeylarga borish imkoniyati yo'q. Shuning uchun san'atni xalqqa yaqinlashtirish dasturi doirasida hududlarda muzeylarning ko'chma ko'rgazmalarini tashkil qilish kerakligi aytildi. Yurtimizdagi 4500 dan ortiq arxeologiya yodgorligini ochiq osmon ostidagi muzeylarga aylantirish vazifasi qo'yildi. Sayohatlarni tashkil etishdagi eng muhim vositalardan biri transportdir. Hozirgi kunda transport xarajatlarining yuqoriligi xorijiy turistlarni jalb qilishda asosiy to'siqlardan biri bo'lib qolmoqda. Xalqaro va mahalliy yo'nalishlarda low-costerlar ham ko'p emas. Zamonaviy Afrosiyob poyezdiga chipta olish uchun bir necha hafta oldin murojaat qilish zarur. Shuningdek, Toshkent shahri va viloyatlarni Farg'ona vodiysi bilan bog'lovchi avtobus va mikroavtobus qatnovlari yo'lga qo'yilmagan. Oqibatda aksariyat fuqarolar faqat yengil avtomobil xizmatlaridan foydalanishga majbur. Shu bois Transport vazirligiga turizm sohasida transport infratuzilmasini yaxshilash bo'yicha topshiriqlar berildi. Sayyohlarning avia qatnovlarga bo'lgan talabini qondirish maqsadida 1-iyuldan boshlab ziyorat turizmi dasturi doirasida xorijiy avia kompaniyalarga ko'rsatiladigan xizmatlarga 50%gacha chegirmalar joriy qilinadi. 1-oktyabrga qadar mahalliy aviaqatnovlarga mo'ljallangan yangi Silk aviakompaniyasi tashkil etiladi. Xarajatlarni kamaytirish maqsadida 9 ta samolyot to'liq ekonom klassga o'tkaziladi. Yig'ilishda soha mutasaddilari, hokimlar va tadbirkorlar so'zga chiqib, reja va takliflarini bildirdi. Hurmatli prezidentimiz tomonlaridan muhim vazifalar qo'yildi. Shu ichki turizm oqimini 10 million nafarga yetkazish bo'yicha hostellar, mehmon uylari, qorauy majmualari, konteyner shaharchalari, o'tov uylarini tashkil etish bo'yicha 500 milliard so'mlik dastur qabul qilingan. Ilk bora juda ham bir noyob tizim joriy etilmoqda, ya'ni turistlarimizga sayyohlik doirasida qilingan xarajatlarini bir qismini qaytarish, ya'ni oddiy tilda aytganda keshbek tizimi joriy etiladi. Ya'ni o'sha transport xarajatlari, mehmonxona uchun yashash xarajatlari yoki shu madaniy obyektlariga tashrif buyurgan va qilgan xarajatlari qisman davlat tomonidan qoplanadi. Bu O'zbekistonda ayni 10 million ichki turistni ko'paytirishda ham juda ham o'zining samarali o'rnini
demek ega bo'ladi. Juda muhim masalalardan biri bu albatta ichki turizm aholimiz o'rtasida tashviqot qilish. Bu borada biz har bir mahallagacha yetib borishimiz kerak. Aholimiz qulay, arzon joylashtirish vositalari to'g'risida mavjud turistik turlar to'g'risida xabardor bo'lish kerak. Bu borada biz turli internet vositalari, mobil ilovalarni ham joriy etmoqdamiz. Prezidentimiz tomonidan shundan birgalikda muzeylarga ham juda ham katta e'tibor berildi. Shu bilan yaqin yillarda muzeylarning sonini ko'paytirish, ularni modernizatsiyalash, zamonaviy texnologiyalarni joriy etish va yangi muzeylarni qurish bo'yicha ham demak aniq-aniq topshiriqlarni berdilar. Viloyatlarimizda juda ham katta imkoniyatlarimiz bor, arxeologiya obyektlarimiz bor. Shu aytaylik qadimgi tarixni bir o'rganadigan juda ham diqqatga sazovor obyektlarimiz, tabiiy obyektlarimiz, geologik obyektlarimiz bor. Barchasini atrofida biz ko'plab muzeylarni albatta tashkil etish imkoniyatlariga egamiz. Va bu borada demak, prezidentimizni topshiriqlariga asosan ko'plab yangi muzeylar, yangi turistik maskanlar tashkil etiladi. Mazkur yig'ilishda O'zbekiston Respublikasida turizmni nafaqat tashqi sayyohlarni jalb qilishdan tashqari ichki turizmni ham rivojlantirish bo'yicha ko'rsatmalar bo'lib o'tdi. Hammamizga ma'lumki, turizmni respublikada rivojlantirishning salohiyatini va eng katta omillardan biri bu transport logistika tizimlarining mavjudligi va rivojlanganligi va odamlarning mobil darajasi mavjudligidan iboratdir. Hurmatli prezidentimiz tomonidan xorijiy sayyohlarni jalb qilishda amalga oshirilishi kerak bo'lgan yo'nalishlarda bir qator topshiriqlar berdilar. Osiyo mamlakatlarida mana bugun Janubiy Koreya, Malayziya, Singapur yoki Indoneziya mamlakatlaridan ham ziyorat turizmiga va boshqa kabi agrar turizmlarga yoki oziq-ovqat turizmlariga qiziqishlar mavjud. Transport vazirligiga mazkur turistik yo'nalishlarni rivojlantirish maqsadida aviaqatnovlarni va temir yo'l qatnovlarini ko'paytirish yo'nalishida topshiriq berdilar. Shu bilan bir qatorda O'zbekiston Respublikasining ichki turizmni rivojlantirish ham yo'nalishida bir qator topshiriqlar bo'ldi. Bu barcha viloyatlardan odamlarni harakatlanishga sharoit yaratish masalalari qo'yildi. Ya'ni O'zbekiston Respublikasida viloyat markazlarini bir-biri bilan bog'lagan holda aviaqatnovlarni parvozlar sonini oshirish, bugungi kunda agar haftasiga 60 ta parvoz amalga oshirilayotgan bo'lsa, ularni 75 tagacha chiqarish. Hayit, bayramlarda 5 kunlik ta'til bo'ladi. Respublika fuqarolarimizga sharoit yaratish maqsadida qo'shimcha reyslar, temir yo'lda avtobus reyslari ham qo'yiladi. Ularga 50% chegirmalar beriladi. Birinchi choyrakda xizmatlar sohasida, ayniqsa bozor xizmatlari sohasi 15.9 real hisobda o'sish ko'rsatdi. Bu yana bir marta shuni ko'rsatadiki, demak, mana shu sohaga hurmatli prezidentimiz tomonidan berilayotgan e'tibor bu uchun aniq bir instrumentlar, aniq bir yondashuvlar bilan o'sha hududlar, tarmoqlar kesimida o'sha har bir topshiriqda o'zini aniq mexanizmlar bilan berilayotganligi, sharoit yaratib berilayotganligi buning natijasini beryapti desak bu to'g'ri bo'ladi. Shu nuqtai nazardan bugungi yig'ilish mana shu xizmatlar sohasini rivojlantirishda navbatdagi yig'ilish, ya'ni bitta eng katta yo'nalishi bu turizm sohasini rivojlantirishda. Demak, o'sha dastlabki qilinayotgan ishlarimiz yoki o'tgan yilda qilingan ishlarni bir sarhisob qilib, shu turizm sohasi bu yil uchun bizga 10 millionlik bozor bo'yicha demak topshiriq berildi. Ya'ni har bir mahallada o'sha demak infratuzilmani yaratish, uy mehmonxonalarini tashkil qilish, kempinglarni tashkil qilish va shu bilan bog'liq boshqaligi nima deydi, mehmonlarni joylashtirish infratuzilmasi bo'yicha ham aniq topshiriq va yechimlar berildi. 28 ta tuman turizmni rivojlantirish hududlari deb belgilangan. Ularga nisbatan maxsus soliq rejimi ham qo'llanilyapti. Mana shu 28 ta tumanda turizm mahallalarini rivojlantirish bo'yicha 135 ta mahallani tanlab olinib, o'sha mahallalarda demak ichki yo'llar, suv, kanalizatsiya tizimi, yoritish tizimi, elektr energiya shular bo'yicha ham demak birinchi navbatda 250 milliard so'm pul berilyapti. Va mana shu pullarni biz birinchi navbatda shu mahalladagi hokim yordamchilari tomonidan demak topilgan loyihalarni yurib ketishiga ko'maklashish, o'sha infratuzilmani shakllantirib berish orqali o'sha loyihalarni yuritish maqsadlariga yo'naltiriladi. Viloyatimizda mingdan ortiq
turistik obyektlar var. Cümleden 852'ye yakın madeni miras obyektleri var. Bu elbette harici turistlerini ve Respublikamızın başka hudutlardaki fuqarolarimizni o'ziga jalb qiladi. Bitta raqamni aytib o'tmoqchiman. 2017 yilda viloyatimizda bor yo'g'i 3000 ta mehmon o'rni bo'lgan bo'lsa, 2021 yil yakuni bilan mehmonxona o'rinlari 11 mingga yetyapti. Va joriy yil yakuni bilan biz bu mehmonxona o'rinlarini 12 yarim mingga yetkazishni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Albatta, bundan tashqari mana turistik oqimni ham biz ko'paytirishni 2022 yilda alohida reja qilib qo'yganmiz. Bizning hisob kitoblarga ko'ra, mana shu 2022 yil yakuni bilan viloyatimizga 3 millionga yaqin mahalliy va xorijiy turistlarni jalb qilish bo'yicha rejalarimiz bor. Xususan 2,5 million bu respublikamizning boshqa hududlaridan ziyorat turizmi, umuman fuqarolarimizni mana shu tarixiy obyektlarni ko'rish, ularda sayohat qilish bo'yicha harakatlarimiz bor. Undan tashqari qariyb shu 450 ming 500 mingga yaqin xorijdan turistlarni Buxoro viloyatiga taklif qilib, sohani rivojlantirish bo'yicha imkoniyatlarimiz bor. Bu boradagi yana bir yaqin kelajakdagi tadbirimiz mana may oyida viloyatimizda xalqaro zardo'zlik va zargarlik festivali o'tkazilishi rejalashtirilyapti. Xuddi shunday kashtachilik bo'yicha xalqaro festival o'tkazilishi rejalashtirilyapti. Yil yakunigacha shu tariqa 20 ga yaqin xalqaro tadbirlarni o'tkazish bo'yicha viloyatimizda tegishli ishlar boshlangan. Mana shu joriy yilning o'zida umumiy qiymati 550 milliard so'm bo'lgan 42 ta loyihani amalga oshirishni rejalashtirganmiz. Bundan tashqari mana bugungi yig'ilishda davlatimiz rahbari tomonidan topshiriq berildi. Kamida 20 million dollar qiymatga ega bo'lgan loyihalarni ham shu yil oxirigacha biz amalga oshirishni o'zimizni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Turistlarimiz uchun qulay sharoitlar yaratish bo'yicha turistik obyektlarda infratuzilma sharoitlarini yaxshilash, bundan tashqari avtobus, temir yo'l va aviaqatnovlarni ko'paytirish bo'yicha tegishli vazirlik idoralari bilan tizimli ishlar olib boriladi. Xuddi shuningdek, mana shu ishlarni amalga oshirish natijasida birgina turizm sohasida viloyatimiz bo'yicha 12 mingga yaqin joriy yil yakuniga qadar yangi ish o'rinlarini yaratish bo'yicha hisob-kitoblarni qilib oldik. Turizm sohasidagi yo'nalishlarimizdan yana biri bu muzeylar tizimini yanada qaytadan tanqidiy ko'rib chiqish. Mana bugun yig'ilishda ham Buxoro viloyatida 10 dan ortiq muzeylar ta'mir talab ekanligi bo'yicha va ularni qisqa muddatda ta'mirlash bo'yicha davlatimiz rahbaridan topshiriqlarni oldik. Mana shu topshiriqlar ham belgilangan muddatda bajariladi. Bizning Namangan viloyatidan turizm sohasidagi drayveri bu Gullar festivali hisoblanadi. Bu yil 61-chi Gullar festivaliga tayyorgarlik ko'ryapmiz va mana shu Gullar festivali doirasida o'tgan yili 1 millionga yaqin ichki va tashqi turistlar tashrif buyurgan bo'lsa, bu yilga 1 million 200 dan ortiq turistlarni jalb etishni mo'ljallaymiz va Gullar festivalini har doimgidek bir haftalik emas, buni 2 haftalik Gullar festivaliga aylantirish choralarini ko'ryapmiz. Yana bir yo'nalish bu viloyatimizda shopping turizm, ya'ni savdo turizmi yangi soha ochilyapti, chunki tekstil mahsulotlari arzon ishlab chiqarilayotganligi sababli butun mamlakatimiz viloyatlaridan mana shu tekstil mahsulotlari Namangandan sotib olib ketish uchun alohida shu turistlar jalb va shu bilan birga ko'ngilochar obyektlarimizda tashrif buyurish bo'yicha tajriba yaratildi. Shuningdek, zargarlik sanoatini rivojlantirish ham mana shu zargarlik bozorlarini yangi ochilishi va bu sohaga ham turistlarni jalb qilishga imkoniyat yaratdi. Bugungi kunda yana bir yo'nalish mana shu hurmatli prezidentimiz tomonidan 65 gektar maydonda yangi O'zbekiston bog'ini barpo etish bo'yicha konsepsiyani tasdiqlab berdilar. Bugungi kunda batafsil rejalashtirish loyihalari ishlab chiqilmoqda. Bir oydan keyin qurilish ishlari amalga oshirish boshlanadi. Shu yo'nalishda ham kelgusi yilda bu bog'imizga ham ko'proq mana shu ichki va tashqi turistlarni jalb etish imkoniyatini beradi. Albatta, hurmatli prezidentimiz tomonidan Chodak, Nanay, Gova rekreatsion hududlarimizda mana shu turizm obyektlarini ko'paytirish bo'yicha topshiriqlar berildi. Bu topshiriqlarni ijro etish uchun bizda bugungi kunda qo'limizda 110 dan ortiq loyihalar bor. Mana shu loyihalarning har birini reja jadval asosida ishga tushirishini ta'minlaydi. Biz viloyatimizda ham mana hozirgi kunga davlat rahbarimizning axborot berildi. Eng katta loyihalarimizdan biri bu butun nafaqat O'zbekistonda, mana shu Markaziy Osiyoda yagona bo'lgan Xonobodda Sun'iy ko'l majmuasi alohida taqdimoti o'tkazildi. Mana bu Sun'iy ko'lni ishga tushish natijasida Xonobod shahrini haqiqiy vodiy turizm markaziga aylantirish. Bundan tashqari bizga eng yaqin bo'lgan Qirg'iziston Respublikasining O'sh Jalolobod viloyatlarini
tibbiyot, turizm yo'nalishida viloyatga yana ham ko'proq jalb qilish, mavjud salohiyatlarimizni turizm sohasiga bevosita diversifikatsiya qilib bog'lagan holatda kengaytirish yuzasidan bir qator topshiriqlar berib o'tildi. Mana bu yil bizning turizm sohasida Andijon viloyatida belgilab berilgan rejaga asosan 10900 ta ishchi o'rni yaratish kerak edi. Lekin bugungi qo'yilgan yangi topshiriqlar, yangi imkoniyatlar shuni ko'rsatyaptiki, biz 10900 bilan emas, demak, yana ham ko'proq ishchi o'rinlarni yaratishimiz mumkinligi bugun biz oydek ravshan bo'ldi. Yana bir masala, Andijon viloyatida mavjud bo'lgan turizm salohiyati keng ommaga targ'ibot qilish masalasiga ham alohida to'xtatib o'tildi. Sababi turizm bu reklama, targ'ibot degani. Shu nuqtai nazardan Andijon viloyatida yilda oxirigacha avvaliga yaqin qo'shnilarga, uzoq sharq, mustaqil davlatlar hamdo'stligi hududlarida qanday qilib targ'ibot qilish masalalariga ham alohida to'xtalib, bu bo'yicha o'zimizni yo'l xaritalarimizni tayyorlab oldik.